Juma xutba orasida imom bir fursat o'tiradi. Ana o'sha paytda duo qilsa bo'ladimi? Ba'zilar duo qilib bo'lmaydi deyishadi. Lekin ko'pchilik duo qiladi. Imom ikkita xutbani o'rtasida o'tiradi. O'zi nima uchun o'tiradi imom? Shuni o'rganaylik. Imom nima uchun xutba ikki xutbani o'rtasida o'tiradi desa, bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning amallari. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ikkita xutbaning o'rtasida o'tirib orom olganlar. Yoshlari o'tib qolgan, qarib qolgan paytlari bo'lgan. Payg'ambar alayhissalotu vasallam ikki xutbani orasida o'tirib biroz istirohat olganlar. O'shaning uchun xutba o'qigan paytda, misol uchun men o'zim xutba o'qisam, biroz ko'proq o'tiraman. Orom olgudik miqdor o'tiraman. Keyin turib ikkinchi xutbani davom ettiraman. Demak, ikkita xutbani o'rtasida o'tirish sunnat. Va istirohat buning sababi. Endi u paytda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam duo qilganliklari to'g'risida rivoyatlar keltirilmagan. O'shaning uchun imomlar qo'lini ko'tarib ikki xutbani orasida duo qilishmaydi. Duo qilishmaydi. Xutba paytida o'tirganlar xutbani tinglaydi. Hattoki yonidagiga jim tur deb ham bo'lmaydi. Endi imom ikki xutbaning o'rtasida o'tirgan bo'lsa, kimdir ichida, endi u payt xutba o'qilmaydi, ichida duo qilsa maxfiy ravishda, u o'zini ishi. Undan qaytarig yo'q. Chunki bu yerda nimadan umid bor desa, juma kuni duo ijobat bo'ladigan bir daqiqadan umidgarlik bor. Lekin ikkita xutbani orasida imom yoki jamoat qo'lini ko'tarib olib, oshkora duo qilishligi yo'q, sunnatda kelmagan.